Assalomu alaykum, hurmatli aziz ota-onalar. Bugun sizlar bilan Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimida tashkil etilgan Jasorat maktablari haqida fikr almashamiz. Jasorat maktablari bugungi kunda Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 3-noyabrdagi 688-sonli qaroriga muvofiq amalga oshiriladi. Jasorat maktablari respublikamizning har bir tuman shaharlarda bittadan umumta'lim maktablar negizida tashkil etilgan. Jasorat sinflariga har yili umumta'lim maktablarini 4-sinfni tamomlagan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi farzandlari qabul qilinadi. Ushbu sinfga qabul qilish jarayonlari test hamda jismoniy tayyorgarlik sinovlari orqali amalga oshiriladi va ushbu test hamda jismoniy tayyorgarlik sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan o'quvchilarimiz 26 nafari saralab olinadi. Hujjatlar har yili ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligining rasmiy veb-saytlari orqali qabul qilinadi. Nomzodlarning hujjatlari 20 kundan kam bo'lmagan muddatda qabul qilinadi.